Mashina haydaydigan odamlar ikki turga bo'linishadi. Kimdir komfort xohlasa, kimdirning ko'ngli tezlik xohlaydi. Lekin hozirgi kunga kelib, motor ovozdan charchagan, lekin tezlikni xush ko'ruvchi odamlar ham ko'payib bormoqda. Salom, bu China Motors, men Odir Abdullayev. Bugun sizlar bilan ham tezlikni, ham komfortni o'zi jamlagan mashina haqida gaplashamiz. Bugungi obzorimizda BYD Song Plus Champion Edition. Bu mashinani benzinli mashina bilan solishtirish menimcha noto'g'ri bo'ladi. Bu mashinamiz elektromobil. Yurish zapas hududiga keladigan bo'lsa 602 km masofani bitta to'liq zaryadka bilan bosib o'ta oladi. Faralari LED. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, o'zining 360 kamerasi bor. Pastda tumankalari joylashgan. Oldi mordasiga keladigan bo'lsa, oldi mordasi uncha-muncha mashinadan ancha chiroyli qilib ishlangan. Balon qismiga keladigan bo'lsa, balonlari Cherokee, diskalari bo'lsa 19 yumli quyma diskalar. Mashinamizning texnik parametrlariga keladigan bo'lsa, mashinamizda 218 ta ot kuchi bor. Bitta elektromotor adashmasam uni orqasi tortadi. Undan keyin mashinamizning 0 dan 100 gacha bo'lgan razgoni bor yo'g'i 5-3 sekundda tashkil qiladi. Mashinamizning yon oynalarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda NFC tizimi mavjud. Undan tashqari burilish chiroqlarini duplikatorli ham joylashtirilgan. Mashinamizning yana bitta katta pluslaridan bittasi mashinada albatta bunaqa qimmat mashinada bo'lish kerak. 5 ключовой dasturi bor. Mashinamizning tepalari xromlashtirilgan materialdan qilingan, biyolari Black Edition. Lekin Toshkent ko'chalarida hozir bu mashinani juda ham ko'p ko'ramiz, Black Edition qilib, hamma yo'llarini qoraytirib, takoy qilib yurishibdi. Mashinamizni yana bitta e'tiborga loyiq joyini ko'rsatib o'taman. Mashinamizda ikkita zaryadning port mavjud. Ulardan bittasi mashinaning chap tomonida 380 kilovatni qo'llab-quvvatlaydigan porti. Mashinamizni o'ng tomoniga keladigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin, bu yerda 220 kilovatni qo'llab-quvvatlash porti joylashtirilgan. Undan tashqari mashinamizning orqa qismi ham juda agressiv qilib ishlangan. Ko'rishingiz mumkin, faralari o'sha har doimgi Xitoy mashinalarida chiqayotgan LED qilib ishlangan. Pastida o'zining zavodskoy zadniy vid kamerasi mavjud. Bagaj qismi ochilishi elektroprivod. Undan tashqari mashinamizning komplektida ikkita mana bunaqa pluta chiqadi. Bu yerdan bemalol mashinani zavod qilsa bo'ladi. 2 marta bossangiz bagaji ochiladi. Undan tashqari mashinani qulflash va qulfdan ochish tizimi bor. Bagaj qismi juda ham keng. Oldindan aytib o'taman, bu yoqqa hech qanaqa metan o'rnatib bo'lmaydi. Juda ko'pchilik kommentariyada yozadi, bunga metan o'rnatsa bo'ladimi deb. Endi prikol qilib yozishi kerak deb o'ylayman. Mana mana o'zini ichidan chiqadigan 7 kilovatli batareykada zaryadka qilsangiz, taxminan 10-12 soat ichida 0 dan 100 gacha ko'tariladi. Agar uyingizga boshqa zaryadning stansiya kerak bo'lsa, mana shu pastda do'konimizning nomerini yozib qoldiramiz, o'sha do'konga murojaat qilib, boshqa kattaroq zaryadning stansiya qo'ydirsangiz bo'ladi. Agar bistere zaryadkada qilsangiz, taxminan 50 minut ichida 0 dan 100 gacha bemalol to'ldirib olsangiz bo'ladi. Mashinamizni sotib olganingizda o'zini komplektini ichidan mana bunaqa 7 kilovatli batareykasi chiqadi. Buni 220 ga ulab bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Undan tashqari yana bitta narsasini aytish esdan chiqibdi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, o'zini 4 ta zadniy parktroniklari joylashtirilgan. Bagajimizda, bagaj qismida ko'rishingiz mumkin o'zining rem komplekti, bu yerda jiletkasi, bu yerda esimdan chiqib qoldi, 4 soati uchburchak znak bor, o'sha turadi. Va bu yerda o'zining zaryadning 3 kilovatli zaryadkasi, bu yerda agar uyingizda tok o'chib qolsa, mashinadan olib yoki pikniklarga chiqqaningizda, mashinani o'zidan tok olib, telefoningizni zaryadga qilsangiz yoki tifalda choy qaynatsangiz ham bo'ladi. Mashinani orqa qismida yana ko'rishingiz mumkin, bu yerda o'zini stop signallari va bu yerda chorni difuzorlari ham joylashtirilgan. Undan tashqari tepa qismida ko'rishingiz mumkin, spoilerida stop signali ham uzun qilib o'rnatgan. Bu yerda tepada akulani dumini deydimi, nima deydi, qanotini eslatuvchi. Mashinamizning o'lchamlariga keladigan bo'lsak, mashinamizning uzunligi 4700 mm tashkil qiladi. Undan tashqari eniga 1800 mm adashmasam, balandligi bo'lsa 1600 mm tashkil etadi. Ko'pchilik bu mashinani bilmagan okalar kapotdagida nima borligiga qiziqishadi. Mana osilay ko'rsataman, kapotdagida ko'rishingiz mumkin, faqat bu yerda plastmassa bor. Buni ochsa bo'ladi, o'zini kulichlari bo'ladi. Mana hamma turgan gaykaga o'xshagan narsalarni tirs-tirs olib, kapotni ochib, agar mashina zavod bo'lmay, motor o'tirib qolsa, power banklar yoki boshqa narsalar orqali bemalol o'zini power banklari orqali mashinani yana zavod qilsa bo'ladi. Bu chempion pozitsiya yaqin orada chiqishni boshladi. Undan oldin Song Plus bo'lardi. Adashmasam bu o'shani restyling varianti. O'zi 3 ta pozitsiyada chiqqan, 3 ta pozitsiyada emas, 3 ta variant deydi, nima deydi? Oldin Song Pro bo'lardi, keyin Song Plus ga o'zgardi. Endi mana ko'rishingiz mumkin, Song Plus Champion Edition variantiga o'zgardi. Uchalasini hozir mana shu ekranda chiqarib qo'yaman. Qaysi birini mordasi, ko'rinishi chiroyliligini kommentariyada yozib qoldiringlar. Qaysi birini haydagan bo'lsanglar, yurishlari
qanaqaligini ham o'zingizga qulaylik taraflarini ham kommentariyada yozib qolishingizni so'ragan bo'lardim. Like, podpiska bosishni hech qachon unutmanglar. Hozir sizlar bilan mashinaning apshivka qismini ko'rib chiqamiz. Apshivka qismini pastidan boshlaymiz. Pasti har doimgidek plastik bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, plastik bu yerda qo'shimcha joy, bu yerda bagaj qismini ruchnoy ochadigan joyi. Akustika tizimi o'zining zavodskoy akustika tizimasi. BYD'ga o'tirgan akalar bilish mumkin, akustika tizimi prosta. Gap yo'q bunga. Bundan tashqari tepasi koja, podlokotniklari ham moshina qilib ishlangan, yumshoq. Uzoq yo'llarga ketayotganda qo'yib ketsangiz, qo'lingizni umuman charchatmaydi. Oyna ko'tarib chiqaradiganlar elektroprivodni va avto. Avto degani, masalan, bitta bosib qo'ysangiz, o'zi tushadi. I tepaga bitta ko'tarsangiz, o'zi tepaga ko'tariladi. Ko'pgina elektromobillarda, Xitoy mashinalarida faqat haydovchi tomonida shunaqa avtosi bo'lardi, lekin bu mashinada oldi ham, orqa ham, to'rtta loyna ham avto qil, avtoda ishlaydi. Bundan tashqari bu yerda center zamok, center zamokga o'sha 20 tezlikdan oshganingizdan keyin avtomatikki mashina qulflanadi. Bakoy upravleniya ham elektroprivodni bu yerdan bemalol mashinaning bakoylarini to'g'rilasangiz bo'ladi. Yana bitta narsani esdan chiqdi. Bakoy bakoyda slepoy zona mavjud. Agar yoningizdan sizlar ko'rmayotgan mashinalar kelib qolsa, sizni sizlarni ogohlantiradi bakoy upravleniya. Hostellar bilan endi mashinamizdan salon qismini ko'rib chiqamiz. Oldingi so'ng plus bilan solishtirganda deyarli unaqa katta o'zgarishlar yo'q. Hostellar bilan bitta-bitta ko'rib chiqamiz hammasini. Birinchi bo'lib rulidan boshlaymiz. Ruli har doimgidek o'sha mashina qilib ishlangan kojinli multirul. Bu yerdan bemalol ashularni past baland qilsangiz bo'ladi yoki mana bu ko'rib turgan tabloni o'zgartirsangiz bo'ladi figurasini. Xo'p, undan tashqari bu yerda ko'rishingiz mumkin o'zini cruise kontroli, palasa udrjeniyasi va mana bu ikkita knopkani bittasini bossangiz, 360 kamera bu yerda avtomatik yonadi. Undan tashqari yonidagi knopkani bossangiz, monitorimiz aylanadi. Tablo qismi, tablosi elektronni, informatsion tablo, pastda ko'rishingiz mumkin, necha foiz zaryadga qolgani va necha kilometrga SLTC adashmasam to'g'ri aytdim. O'shani hisob kitobi bo'yicha ko'rsatadi. I tablolarni ko'rishingiz mumkin, bu yerda cruise control belgisi, palasa udrjeniya belgisi. I yana nima? I bu yerda drive mode, agar drive modda alishtirsangiz, eco sport normalga alishtirsangiz, tablo avtomatikki o'zgaradi. O'sha sportga qo'yganingizda har doimgidek qizil bo'ladi, normalga qo'ysangiz yashil, ekoga qo'ysangiz ham ko'k bo'lar ekan. Snow file nimaga kerak? Qorli yo'llarda yurganingizda mashina o'zini nima desa bo'ladi. O'zini vesini usha oladi, hech qanaqa sirpanib, u yoqqa bu yoqqa ketib qolmaydi. Tarpetka qismiga kelsak, tarpetkasi yumshoq plastikdan qilingan. Sal pastroqda o'zini media monitori bor. Media monitori oldingi so'ng plus bilan solishtirganda adashmasam ozgina kattaroq bo'lishi kerak. I media monitori yonida ko'rishingiz mumkin o'zini podsvetkalari. Podsvetkalarining rangini mana mana shu monitor orqali bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Mana hozirlar ko'rsataman boshqarishni. Mana mana shu xohlagan rangingizga qo'yib olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz qizil, xohlasangiz oppoq olib. Adashmasam mana mana shu yashil rangi juda chiroyli turadi. Mashinaga boshqacha ko'rk berib turadi. Undan tashqari bu media monitorda mashinani xohlaganmas u, no ko'pgina funksiyalarni boshqarsangiz bo'ladi. Media monitorimizda ko'rishingiz mumkin. Bunga bemalol YouTube, Google Chrome, Telegram, Instagram, dajo TikTokgacha yozib ishlatsangiz bo'ladi, chunki bu Android media monitor hisoblanadi. Undan tashqari Klimat kontroli 2 zonali hisoblanadi. Undan tashqari mashinamizda Abduv Abagrev dizayni albatta mavjud. Bu yerda Abduvni boshqarsangiz bo'ladi va bu yerda Abagrevni. Oldida ham xuddi shunaqa. Menimcha adashmasam, Abduv Abagrev dizayni faqat shofyor va yonidagi passajir dizaynasiga qo'yilgan. Bularni o'chirib qo'yamiz. Bu yerda bu nima deyishingiz mumkin? Bu mashinaning ichidagi havoni qanchalik tozaligini bildirib turadi. Hozir mana yam-yashil yonib turibdi. Значит, toza havoda o'tiramiz maza qilib. Xullas, bu media monitorda ancha-muncha ishlarni qilsa bo'ladi. YouTube, Google Chrome, Play Marketda qanaqa qilib yozaman deyishingiz mumkin. Agar bizga murojaat qilsangiz, mana mana shu pastda nomer yozib qoldiraman. O'sha yerdagi nomerlarga murojaat qilsangiz, bemalol bunga YouTube deysizlarmi, Google Chrome deysizlarmi, xohlagan funksiyalarni bunga yozib berishimiz mumkin. Bemalol ketayotganda YouTube ko'rib ketasizlar, xohlasangiz Instagram ko'rib ketsangiz ham bo'ladi. Undan tashqari yana ko'pgina savollar tug'iladi. Ko'pgina odamlar o'zi shunaqa yurishadi, telefonni tochka dostupini yoqib, internetga ulab yurishadi. Buni ham yo'li bor, agar bizga murojaat qilsangiz, buni ham qanaqa qilib yo'l-yo'rig'ini o'rgatamiz sizlarga. Sal pastroqqa tushadigan bo'lsak, konditsioner deflektorlari, deflektorlari ham ajoyib ko'rinishda ishlangan, yollari xromlashtirilgan materialda ishlangan. Tepalari bo'lsa, eko kojadan ishlangan.
Bu yerda ko'rishingiz mumkin, ikkita bezparvodnoy zaryadka. Oldingi Song Plus bilan solishtirganda oldingi Song Plusda faqat bitta bo'lardi. Bunda ikkita qilib chiqarishgan ekan. Bu yerda yana ko'rishingiz mumkin, nastroyka parktronika, auto hold. Mana bunisi adashmasam mashinani yumshoqligi, qattiqligini moslab beradi yana. E start stop knopka. Selektor peredachi ham bu yerda almazli qilib ishlangan, xuddi BYD Silikiga o'xshatib. Oldingi Song Plusdagida richagli bo'lardi boshqacha. Va bu yerda ruchnik. Drive mode, drive mode ham to'rt xil drive modi bor. Eco, normal, sport va snow pilot. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, climate kontroli, bu yerda mediani ovozini past baland qiladigan o'zini shaybasimon knopkasi. Bu yerda ikkita podstakanlik, agar mashina xarid qilganingizda mana mana shunaqa BYD ning o'zini NFC kartasi ham chiqadi ichidan. Ikkita podstakanlik, bu yerda fleshkasi. Fleshkasi ham 32 GB'li. Bar qismi, bar qismi ham juda keng qilib ishlangan. Qo'limni tiqsam, bu yerda ham joy bor ekan. To'g'risi oldin tiqib ko'rmagan edim bu yoqqa qo'limni. Bu yerda ham anchagina kattagina joy tashab ketilgan. Usti ham kojinli. Podlokotnik ham juda ajoyib qilib ishlangan. Juda qulay, qo'lga moslashadi. Bu yoni ochganingizda mana mana shunaqa o'zini podsvetkalari sraz yonadi, chunki mana shunaqa qilib odam o'ziga qarab aro berish uchun. Bu yo tomonni ham xuddi shunaqa. Bu yo tomonni ham o'zining ko'zgusi bor. Ko'zgusini ochishingiz bilan tepada podsvetkalar avtomatik tarzda yonadi. Tepasida bu yoda lyukni boshqaradigan knopkasi, lyukni yonida pardasini boshqaradigan knopkasi bor. Bu yoda podsvetkalar ham bitta qo'limni silash bilan yoqiladi. Ya'ni bitta bundan silasangiz o'chadi o'zi. Ko'rishingiz mumkin, bu yoda yana achki uchun joy tashlab ketilgan. Mashinamizda ko'rishingiz mumkin panoramli lyuk juda ham katta qilib ishlangan. Bu yerda lyukni ochib tepani bemalol tomosha qilib ketsangiz ham bo'ladi. Faqat haydovchi emas, albatta passajir tomon. Orqa qatorimizga keladigan bo'lsa, orqa qatorimizdan afishka qismida ko'rishingiz mumkin o'zini podsvetkasi bor. Boya yashil qilib chiroyli qilib qo'ydim. Sideniyalari eko koja qilib ishlangan, e-sportivni uslubda ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bilmayman nima joy tashlab ketilgan. I yana bu yerda sidenalari perforatsiyali. Adashmasam orqa tomonda ham bu yerda abduv sidena bo'lishi kerak. Bu yerda qulaylik yaratish maqsadida ikkita podstakanlik ham tashlab ketilgan. Boya aytganimdek, mashinamizda 2 zonali klimat kontrol, lekin orqa tomonni klimat kontrolini ham faqat oldi tomon boshqara oladi. Deflektorlarni pastida ko'rishingiz mumkin USB Type-C portlari bor. Bu yerdan bemalol telefoningizni quvvatlasangiz bo'ladi. Pastida bo'lsa qo'shimcha joy. Oynalarini ko'rishingiz mumkin. Oynalari o'zi mana shunaqa zavodskoy qoraytirib keliladi. Hech qanaqa tonirovka qilish kerak edi, u shart emas-da. I yana mashinani menimcha hamma pluslarini sanab oldim. Endi minuslariga o'tadigan bo'lsak, menimcha minusi menda yo'qligi bo'lsa kerak. Hozir sizlar bilan bu mashinani test drive qilamiz. Mashina qanaqa assosiyatsiya beradi? To'rs elektromobilda birinchisi emas, lekin bunaqa tez yuradigan edi birinchi marta. Test drive qilishim, qanaqa assosiyatsiya berishi menga ham qiziq. I qanaqa o'zini tutadi, hozir ko'ramiz. To'rt xil rejimni ham haydab ko'ramiz hozirlar bilan. Ketdi bo'lmasa. Eco rejimga o'tib beradigan bo'lsak, eco rejim ajoyib. Unaqa ko'p zaryad ham yegani yo'q. Zaryad ham to'rt romanamda necha kilovat yotganini ko'rsatadi batareyka. Unaqa ko'p batareyka quvvatini yotgani yo'q. Zaxira hali bor. Endi sizlar bilan mana mana bitta drive modini alishtirsangiz bo'ladi mashinani. Endi sizlar bilan mashinani normalga, normal rejimga qo'yib haydab ko'ramiz. Normal rejimga qo'yadigan bo'lsak, xo'p, nima o'zgarish bor? To'g'risi, eko bilan solishtirganda gazni bosganda qanaqadir tortishi juda zo'r, qanaqadir bittada so'ragan narsalarni beryapti. Boy ekoda bosganimda ozgina kutib, keyin uja naq qotdi. Hozir lekin bittada so'ragan narsalarni beryapti. Mana hozir sizlar bilan mashinani eko hamda normal drive modida haydab ko'rdi. Endi sizlar bilan sport rejimda haydaymiz. Eng yoqqan menga rejim, sport rejimi. Mashinani ko'rishingiz mumkin, sraza tablosi ham o'zgaradi. Tepasida bu yerda qizil liniya paydo bo'ladi. Xo'p, qani, bismillah, ketdi. Voy! Vashcha maza yo'q. Gazni bosmasam ham uchib ketyapti-da. Palatsu dirjeni bittada ishlayapti. Gazni bosmasa ham uje. Voy, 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 voy. Vashcha gap bo'lishi mumkin emas. Sport rejim.
juda mo'shni qilib ishlangan ekan sport rejimi. Sport rejimiga 30 if beradigan bo'lsa, eco normal rejimlardan farqi shunda, gazni nomiga bossamman, mashina uji sraz uchib ketyapti. Bu dan kosmetikki kemalarga o'xshab, sraz bittada his qotdi. I sraz yuzi bilmayman qana qichib ketyapti. Gazni bosmasa ham dach yurib ketyapti-da. Eco normalda lekin gazni bosganingizdan keyin azginadan keyin gazni his qotdi, i sekin tez qo'zg'alishda davom etyapti. 4-rejim snow pilot rejimi. Menimcha uni qorli joylarda haydash kerak. Hozir yurganingizlar bilan menimcha bilinmaydi. U chunki qorlida sirg'anishni oldini oladi. I keyin o'sha spetsialni qorga moslashtirilgan bo'ladi u rejim. Mashinani 0 dan 100 gacha bo'lgan razgoni kitobida 5-3 sekund deb yozilgan, lekin menimcha hamma biladi, kitobida yozilgan darajada unaqa sekundga chiqmaydi, chunki bizda ob-havo atmosferasi shamol qarshiligi degan narsalar bor, o'shani hisobiga 5-3 sekundga chiqmaydi baribir menimcha. Bu mening fikrim. Undan tashqari ular razgonni o'lchayotganda bitta joyda yopiq joyda o'lchaydi, i ham o'zining qanaqadir uskunalar yordamida o'lchashadi 0 dan 100 gacha bo'lgan razgonni hech qanaqa shamol qarshiliklarisiz. Hosilalar bilan mashinani 0 dan 100 gacha bo'lgan razgonni o'lchab ko'ramiz. Rostdan 5-3 sekundda chiqadimi? Necha sekundda chiqishini xulosa ko'rib chiqamiz. Mashinani birinchi bo'lib sport rejimiga qo'yib olamiz. Xo'p, sport rejimiga qo'yadigan bo'lsak, mana sport rejimiga ham qo'yib oldim. Mashinamizni mana shu tayyor deb o'ylayman. Mana sport rejimda ketdi. Hammasi nazoratim ostida. Mana operator akamizdan hozir qo'rqib ketdilar. Mashina shunaqa bir voqmaya bilan yuradi, lekin boshqa gap bo'lishi mumkin emas. Mashina mana mashu ko'rib turgan soniyalar ichida 0 dan 100 gacha 2 kishi bilan harakatlandi. Mashinani boya interior dizaynni abzor qilayotganda mana mashu narsani alohida to'xtalib ketish esdan chiqibdi. 360 kamera bor dedim. Bundan tashqari ko'rishingiz mumkin, bu yerda har bitta mashinani kamerasi uchun pozitsiya o'rnatilgan. Agar orqani bosaman desanglar, orqani yon tomon, yon oynalardagi kamerani ishga tushiradi. Bu yerda oldidagi, bu yerda orqadagi katta obyomni bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mashinani proyeksiya qilib chizib, ikkita tomonda nima bo'yapti, nima qilyapti, hammasini ko'rsatadi. Bu yerda 3D-si bor. 3D-sida mashinani mana proyeksiya uslubida ko'rishingiz mumkin. Yon tomonimizda nimalar bor, nimalar turibdi, hammasini 3D qilib ko'rsatib beradi. Alhamdulillah. Yana bu yerda parktronik nastroykalari 3D qilsanglar, o'sha boy aytganimdek mashinani proyeksiya qilib ko'rsatib beradi. Bu yo'llari yondan har xil pozitsiyalarda ko'rsatib beradi. Bitta mana bu narsasiga qoyil qoldim, lekin bitta yoqsanglar mashinani tegidigi narsalargacha darajada ko'rsatib beryapti. Mashinaga gap bo'lishi mumkin emas. Xitoylar kelgan, vaqti gap bo'lishi mumkin emas. Xitoyliklar bilmayman, kallasiga qayerdan keladi bunaqa narsalar bilmadim, lekin mashinani ko'rdinglar, men qo'ldan kelgancha abzor qilib berdim sizlarga. Plusni ham minusni ham aytishga harakat qildim. Endi sizlarning fikringlar menga qiziq, mashinani qanaqa minus ko'rdinglar yoki haydab ko'rganlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, qanaqa minuslari, qanaqa pluslari bor sizlarga, nimasi yoqdi, nimasi yoqmadi, hammasini kommentariyaga yozishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Podpiska, like bosishni umuman unutmanglar, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Xo'p, agar sizlarga bunaqa mashinamiz kerak bo'ladigan bo'lsa, mana mana shu pastda nomer yozib qoldiraman. Bemalol almashtirib, pastdagi nomerlarga murojaat qilib, o'zingizga kerakli yoqqan mashinalar, bundan tashqari bizda mashinalar assortimenti juda ham ko'p. O'zingizga yoqqan mashina haqida yoki Telegram kanalimizni shapka, ya'ni profilimizni shapkasida qoldiraman. O'sha yerga murojaat qilib, bemalol o'zingizlarni qiziqtirgan mashina haqida informatsiya olsangiz bo'ladi.